Hozirgi kunda yoshlar orasida ham, kattalar orasida ham quloqchinlar birday ommalashib ulgurgan. Uyda, yo'lda, ishxonayu, ta'lim maskanlarida, metro va avtobus kabi jamoat transportlarida xullas quloqchinlar hamma joyda, hamma bob. Tan olish kerak, ushbu qurilmaning qulayliklari yetarlicha. Masalan, yoshlar til o'rganishda foydalanishadi. Ba'zilari yoqtirgan musiqalarni yoki foydali audio kitoblarni tinglashadi. Ammo shu bilan bir qatorda quloqchinlar keltirib chiqaradigan noxush oqibatlar ham bor va ularga shunchaki ko'z yumib bo'lmaydi. Muxbirimiz mavzu yuzasidan batafsil so'z yuritadi. Quloqchinlar telefon bilan bir qatorda bu qurilma ham keng ommalashgani bor gap. Undan to'g'ri foydalanayotgan, me'yorni biladiganlar bor. Ammo quloqchinlar orqali sog'ligiga zarar yetkazayotganlar ham oramizda yo'q emas afsuski. Biz jamoat joylarida quloqchinlarni baland ovozda eshitib ketayotganlarni ko'p uchratamiz. Quloqchindan chiqayotgan tovush hatto atrofdagilarga ham eshitiladi. Biz dastlab bu borada yoshlar fikri bilan qiziqdik. Xo'sh, ular quloqchinlardan qanchalik foydalanishadi? Kitob eshitishingiz mumkin, podkast eshitishingiz mumkin. Qanday balandlikda eshitasiz? O'rtacha, ko'chadagi odamni ham eshitishim. Zararlar haqida bilasizmi? Shu yo'ldan o'tishda xalaqit berishi mumkin. Bluetooth bilan ishlayotganda to'lqindan foydalanadi. Bluetooth orqali u miyamizga yaqin bo'lgani uchun miyaga zarari bor. Bir kunda masalan qancha vaqt foydalanasiz? Nima maqsadda foydalanasiz? Yo'lda ketayotganda eshitib kelishim mumkin. Shu balandlik normasida qanaqa bo'ladi? En balandiga qo'yaman lekin. Guvohi bo'lganingizdek kimdir zararini biladi, kimdir esa yo'q. Xo'sh, aslida quloqchinlarning qulog'imizga ta'siri qanday? Ular qanday salbiy oqibatlarga olib kelishi mumkin? Sizda kuchli tovushlarni uzoq vaqt qabul qilib turgan natijasida eshituv nervlari sekin-sekin zararlanib boradi. Keyin borgan sari past tovushlarni eshitishga qiynalishi boshlaydi. Keyinchalik gaplashishdagi tovushlarni eshitishga qiynalishi boshlaydi. Shu bilan sekin-sekin eshitishdagi faoliyat kimdadir tezroq yoki kimdadir sekinroq namoyon bo'lishi boshlaydi. Quloqchinlar natijasida quloqda infeksiya yoki kasallik paydo bo'lganini patsientlarimiz quloqda qichishish bilan, shilliq ajralishi, kuchli og'riqlar bilan sezishligi mumkin. Ko'pchilik yo'ldan o'tayotganda ham quloqiga quloqchinlarni taqib oladi. Buning salbiy tomoni shundaki, birinchidan e'tibor buziladi, ikkinchidan esa yo'l qoidasining buzilishidir. Quloqchinlardan me'yorda foydalanmaslik avtomashina signal berayotganda eshitmay qolishga ham sabab bo'lishi mumkin. Natijada bu inson hayoti uchun xavfli bo'ladi. Quloqchinlar nafaqat quloqimizga, balki asab tizimimizga ham salbiy ta'sir o'tkazadi. Axir to'g'ri-da, muntazam shovqin natijasida miyamiz ham toliqadi. Miyadagi shovqinlar bu o'sha miyadagi tomirlarning siqilishiga olib keladi. Stress holatiga ham olib kelib qo'yadi. Shovqin doimiy shovqin eshitish, boshqa miyadagi o'zgarishlarga ham olib keladi. Zo'riqish ko'payadi, asabiylik, uyqu buzilishi boshlanadi. Shu o'rinda quloqchinlarning quloq gigiyenasiga ta'siri haqida ham shifokordan ma'lumot oldik. Quloqchinlarning gigiyenasiga kelsak, buni birovni ishlatish mumkin emas. Quloq tashqi eshituv yo'lini quloqchinlar uzoq vaqt yopib turganligi uchun quloqning oltin gurt ajralmasi ko'p ajralishi boshlaydi-da, tashqi eshituv yo'lida ko'p to'plangani sari ikkilamchi infeksiyaning ko'payishi, namlikning oshishi, kosmetik yaralar paydo bo'lishi, issiq kunlarda terlab bakterial infeksiyalarning yuzaga kelishiga sabab bo'lishi mumkin. Ma'lumki, quloqchinlardan foydalanishdagi balandlik normasi 80 dB'dan oshmasligi kerak. Biz shovqin o'lchagich dasturi orqali quloqchinlarning balandlik darajasi me'yorga to'g'ri keladimi yo'qmi tekshirib ko'rdik. Mana hozir o'rta balandlikda 70 dB'ni ko'rsatmoqda. Endi esa musiqani eng baland holatga keltiraman. 87 hattoki 96 dB'ni tashkil etyapti. Demak, simsiz quloqchinlardan foydalanish anchayin xavfli hisoblanadi. Katta o'lchamdagi quloqchinlardan foydalanish imkon qadar kichik o'lchamdagi quloqchinlardan foydalanishdan ko'ra nisbatan xavfi kamroq hisoblanadi. Quloqchinlarni foydalanishda kun davomida masalan 3 soat davomida foydalansa, 3 soat, 5 soat abiyomda deb beriladi, lekin bu vaqt oralig'i uzluksiz bo'lishi kerak emas. 20 minutdan yarim soatgacha bo'lgan tanaffuslarni tashkillashtirib turish kerak. Biz lavhamiz orqali zamonaviy qurilmalarni cheklash kerak, quloqchinlardan butunlay voz keching demoqchi emasmiz. Aksincha, balandlik normasini bilish va quloqchinlardan foydalanish vaqtiga e'tibor qilish kerakligini eslatmoqchimiz xolos. Unutmang, eshitish qobiliyati susaysa, qayta tiklanmaydi. Salomatligingizga be'tibor bo'lmang. Donoha Xatova va Jahongir Qosimov, yoshlar.